Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurgan Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi ishchi guruhi vakillari kuni kecha viloyatning Sherobod tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasining kelib chiqish sabablarini o'rganib, Sherobod tumani hokimi viloyat Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati ishtirokida tuman hokimligining majlislar zalida muhokama yig'ilishi o'tkazdi. Yig'ilishda so'zga chiqqanlar viloyat hududida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining ayanchli tafsilotlari va bu kabi hodisalarni yuzaga kelishida harakat ishtirokchilari tomonidan yo'l harakati qoidalarining buzilishi asosiy sabab etib ko'rsatilib, tuman mas'ullariga bu borada chora-tadbirlar belgilab berildi. Sherobod tumanida hozir mana respublika ishchi guruhi tomonidan o'tkazilgan yig'ilishdan mana shuni xulosaga keldikki, biz tumanimiz hududida umuman hududda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish bilan shug'ullanishimiz kerakligiga yana bir marotaba amin bo'ldik. Yo'l transport hodisalarini oldini olish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak, nimalar qilishimiz kerak? Qoidalarning buzilishini evaziga mana shunaqangi yo'l transport hodisalari sodir etiladi. Bizning vazifamiz nimadan iborat? Bizning vazifamiz o'sha yo'l transport hodisalari sodir etilishidan oldin, ya'ni qoidalar buzilishidan oldin ularni profilaktikasi bilan shug'ullansakgina yo'l transport hodisalarining sonini va salmog'ini kamayishiga erishishimiz mumkin. Demak, hozirgi yig'ilishdan shu xulosaga keldikki, tuman hokimligi yo'llarda mana shu yo'llarning infratuzilmasidagi xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, ularni tumanda yo'l tashkilotlari bilan birgalikda ularni ko'rib chiqib, bundan tashqari mahallalar kesimida bir yil davomida qancha ko'p qoida buzarliklar sodir etgan bo'lsa, ularni ro'yxatini biz shakllantirib olib, ular bilan muntazam ravishda profilaktik ishlarni olib borsak, o'ylaymanki, yo'l transport hodisalari bundan keyin kamayadi. Qolaversa, mahalla hududidagi haydovchilarimizni 30 yoshgacha bo'lganlari bilan yoshlar yetakchilarimiz shug'ullansa yoki bo'lmasa bundan kattalari bilan mahalla raislari birgalikda shug'ullanadigan bo'lsa, o'ylaymanki, buni yechimini va oldini olgan bo'lamiz. Biz mahalla yetkiligi, masalan, men 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar bilan shug'ullanadigan bo'lsam, bundan kattalar bilan xotin-qizlar faol, hokim yordamchilari, mahalla profilaktik inspektorlari bilan hamjihat bo'lib, bir yoqadan bosh chiqargan holda biz o'zimizga tegishli ko'chalarimiz bor, o'zimizga tegishli bo'lgan mansub yoshlarimiz, keksalarimiz bor. O'shalarni mahalla oqsoqollari bilan birgalikda hamkorlikda ish olib borib, belgilab oldik. Hammamiz bo'lingan ko'chalarimizga ushbu ma'lumotlarni targ'ib qilish, avtohalokat bo'lishining sababini emas, uning oldini olish. Masalan, yo'l harakati sodir etish uchun yoshlar haydayotgan avtotransport vositalari, velosiped, maktab o'quvchilari, o'shalarning xatti-harakatlarini oldini olish chora-tadbirlari to'g'risida hozir muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi. Biz o'zimizga kerakli tushuncha xulosalarni o'zimizga chiqarib oldik va mahallamiz, tumanimiz yoshlariga, fuqarolarga shuni bildirmoqchimizki, o'zining jonini asrash uchun uyida uni farzandlari, ota-onasi turganini hisobga olgan holda o'zlariga tegishli bo'lgan avtoulovlarni yo'l harakati qoidalariga bo'ysungan holda oilasi uchun amal qilgan holda faol ishtirok etishini va ushbu tadbirda faol ishtirok etib targ'ibotni kuchaytirishini so'rab qolardi. Muhokama yig'ilishida mahalla yettiligi, haydovchilar hamda bir yil davomida yo'l harakati qoidalarini 5 va undan ko'p marotaba buzgan xavfli guruhga kiruvchi haydovchilar, probatsiya hisobida turuvchi huquqbuzarlar ham ishtirok etishdi. Ularga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tayyorlangan maxsus videoroliklar namoyish etilib, yo'llarda harakatlanish vaqtida belgilangan talablarga amal qilmaslikning mudhish oqibatlari tushuntirildi. Tuman hududidagi yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq muammolar tinglandi va mutasaddilar tomonidan ushbu murojaatlar joyiga chiqib o'rganilishiga kelishib olindi.